Yoshligiga qaytasiz, chunki o'ng qo'limda Chaqmoq McQueen, chap qo'limda esa Need for Speed, jigarlar. Bu BMWni rostdan ham eplab bo'lmas ekan, qaranglar, yerri boru qatig'ini chiqazordi. Bu videoni sizlarga men xursand bo'lib e'lon qilmoqchiman, chunki O'zbekistonda yagona bo'lgan Need for Speed BMWsi ana endi Chaqmoq McQueen bilan birga depo bo'ldi, yonma-yon turadi. BMW yerni qatig'ini chiqazgan bo'lsa, sizlar Instagramni topini Chaqmoq McQueen bilan qatig'ini chiqazib yubordinglar. Hammanglarga kattakon rahmat. Ana endi sizlar bu ikkita mashinani birgalikda съёмка qilib, yanada kreativ yondashib, o'zgacha videolar taqdim qilishinglar mumkin. Challenge'imiz bo'yicha qandaydir savollar sizlarni hali ham qiynayotgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Videoga like bosish esinglardan chiqmasin, deganlar. Hammanglarga omad. Tez kunda o'sha g'oliblarni sekin tanlaymiz.